Dugonam bor, jondan-da aziz. Yuzi doim kulib turadi. Unga hamma havasla boqar, uni shodlik yaxshi ko'radi. Alo, Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Guljamol xonim Ibodullayevna, sog'misiz, salomatmisiz? Kayfiyatlar ham o'zgachami? Allohga shukur, kayfiyatlar a'lo darajada. Boringizga shukronalar. Biz sizni tavallud ayyomlar, shukronalik kunlar bilan tabriklaymiz. Rahmat, becharam. Hamisha yaqinlar, dugonajonlar ardog'ida, hurmatida bo'lib yuring. Farzandlaringizni rohatini ko'ring. Qatorimizni to'ldirib turing. Inshaalloh, aytganingiz kelsin. Biz Telegram ijtimoiy tarmoqlarida o'z faoliyatini olib borayotgan "Yaqin insonimga izhorim tabriklar" loyihasidan sizni bezovta qilyapmiz. Loyiha boshlovchisi dugonajoningiz Feruza Bonu bilan jonli muloqotdasiz. Rahmat, go'zalim, ishingizga omad. Boringizga shukur. Biz sizni bugungi tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz bilan yana bir bora tabriklaymiz. Yaqin insoningiz borlar, kim bo'lishlari mumkin sizni tabriklashni istagan? Bilmadim, meni yaqinlarim ko'p, ota-onamdirlar, apalarim, dugonjalarimdir, sinfdosh dugonalarimdir. Dugonajonlaringiz orasidan qay birlaridan ko'proq kutgan bo'lardingiz? Albatta, Feruza bonudan. Albatta, mehribonim, mehr muhabbatingiz hech ham adashmadi. Sizni qadrlab yurguvchi mening qadrdonim, mehribonim, qiyomatligim deya sizni e'zozlab yurguvchi dugonajoningiz Feruzaxon nomlaridan ajoyib tabriknomalar bor bizda. Qabul qilasizmi, o'qib bersam? Albatta. Rahmat sizga ham e'tiboringiz, muhabbatingiz uchun. Assalomu alaykum, mening mehribonim, shirin zabonim, mehr ummonim, qalbi osmonim, mening qiyomatli dugonajonim. Men sizni ushbu muborak kun, tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz bilan tabriklayman. Gulim rayhonim, go'zallardan ming a'loyim. Ushbu go'zal ayyom sizga qutlug' bo'lsin. Qadrlari osmonim, ilohim dunyo turguncha turing. Baxtimizga sog' salomat bo'ling. Go'zal yuzingiz baxtdan, go'zal qalbingiz quvonchdan kulib yursin. Baxtlilardan baxtlisi bo'ling. Farzandlaringizni rohatini, kamolini ko'rib, ularga o'zingiz bosh bo'lib yuring. Sizning borligingiz o'zi baxtdir. Sizdek dugonajonim bor ekan, men Robbimga shukronalar aytaman. Sizdek qiyomatligim bor ekan, men baxtliman. Robbim huzur halovat ila sizni siylasin. Mehrli ko'zlaringiz quvonchdan porlasin. Maftunkorlik sizni hech qachon tark etmasin. Madinaga birgalikda boraylik. Hoji onalar bo'laylik. Mehr muhabbatimiz sabab jannatlarga ham birga sazovor bo'laylik. Mening betakrorim o'zingiz. Tongi shudring misoli beg'uborim, benazirim o'zingiz. Sizga bo'lgan mehrim, hurmatim o'zgacha. Men uchun o'zingizni asrang, avaylang, sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. So'zlaringiz shirinbol, nuringizdan quyosh lol. Farishtasiz ehtimol. Buncha yaxshisiz dugon, iforingiz gul rayhon, yuragingiz keng rayyon. Sizsiz bog'imiz payhon. Buncha yaxshisiz dugon deya mana shunday ajoyib tabriknomalarni mening nomimdan qabul aylaysiz, go'zalim. Rahmat, dugonajon. Iloyim boshimizga sog' bo'lib yur. Farzandlaring boshiga, umr yo'ldoshingni, ota-onangni boshlariga hamisha sog' salomat bo'lib yurgin. Boshlagan ishingni Allohim rivojini bersin, bardavom bo'lsin. Hamisha omadlaringdan xursand bo'lib yuraylik. Farzandlaring huzur halovatini ko'rgin, dugonjon sanam. Ilohim, dugonajonim, san ham bizani boshimizga iloyim sog'u salomat bo'lgin, farzandlaringni rohatini ko'rgin, kulib doimo xursand yurgin, qatorimizni to'ldirib, davralarimizni bezatib yurgin, dugonjon. Rahmat, dugonajon. Ilohim oqibatimizga ko'zlar tegmasin, boshimizdan kam bo'lma, farzandlaringni hurmatida bo'lib yurgin, tavallud ayyomlaringni yaxshi o'tkazib olgin. Rahmat, dugonjon. Feruzjon. Salomat bo'l, dugonjon. Xo'sh. Salomat, dugonjon. Rahmat. Bitta yagonam, oy dugoshjon, voy dugoshjon, jon dugoshjon, jonim dugonam, oy dugoshjon, jon dugoshjon, jon dugoshjon. Sirdoshimsan, ko'z qoshimsan, mehribon dugosh, dugosh, sog'inganda ko'z yoshimsan. Yana bir bor ovozingni tinglayin dugosh, dugosh. Sog'ligingni, tinchligingni bilayin dugosh, dugosh. Opa singil kabi.